Oshxonangizni qulay, tartibli va did bilan jihozlamoqchimisiz? Bu video aynan siz uchun. Biz zamonaviy va funksional oshxona mebellarini buyurtma asosida tayyorlaymiz. Har bir oshxona kundalik foydalanishga mos, qulay joylashuv va to'g'ri reja asosida ishlab chiqiladi. Idish tovoqlar uchun qulay shkaflar, ish joyi uchun keng stollar, ovqat pishirish jarayonini yengillashtiruvchi yechimlar hammasi puxta o'ylangan. Mebellar namlik va issiqqa chidamli materiallardan tayyorlanadi. Tozalash oson va uzoq muddat xizmat qiladi. Oshxonangiz nafaqat chiroyli ko'rinadi, balki ishlash uchun ham juda qulay bo'ladi. O'lchamga qarab tayyorlanadi, rang va dizayn sizni didingizga moslab tanlanadi. Yetkazib berish va o'rnatib berish xizmatimiz mavjud. Agar oshxonangizni haqiqatdan ham qulay va zamonaviy qilishni xohlasangiz, biz sizga yordam beramiz. Hoziroq biz bilan bog'laning. Uyingiz uchun qulay, chiroyli, zamonaviy mebellar qidiryapsizmi? Unda bu video aynan siz uchun. Biz sizga uy va xonadonlar uchun to'liq va puxta o'ylangan mebel yechimlarini taklif qilamiz. Yotoqxona, mehmonxona, bolalar xonasi va boshqa barcha turdagi mebellar istalgan dizayn va umumiy uyg'unlikda tayyorlanadi. Qulay kravatlar, keng va funksional shkaflar, tumba, trelyaj va boshqa mebellar barchasi buyurtma asosida ishlab chiqiladi. Mebellar mustahkam konstruksiya asosida sifatli va ishonchli materiallardan tayyorlanadi. Narx va sifat mutanosibligi kafolatlanadi. Yetkazib berish va o'rnatib berish xizmatimiz mavjud. Ustalarimiz esa 15 yillik tajribaga ega. Shu sababli ishimiz sifatiga to'liq kafolat beramiz. Bajargan ishimizda 1 yil ichida muammo yuzaga kelsa, servis xizmatimiz mutlaqo bepul amalga oshiriladi. Vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Agar uyingizni haqiqatdan ham chiroyli, qulay va zamonaviy qildirmoqchi bo'lsangiz, hoziroq biz bilan bog'laning va ishni professionallarga topshiring. Oshxonangizni qulay, tartibli va did bilan jihozlamoqchimisiz? Bu video aynan siz uchun. Biz zamonaviy va funksional oshxona mebellarini buyurtma asosida tayyorlaymiz. Har bir oshxona kundalik foydalanishga mos, qulay joylashuv va to'g'ri reja asosida ishlab chiqiladi. Idish tovoqlar uchun qulay shkaflar, ish joyi uchun keng stollar, ovqat pishirish jarayonini yengillashtiruvchi yechimlar hammasi puxta o'ylangan. Mebellar namlik va issiqqa chidamli materiallardan tayyorlanadi. Tozalash oson va uzoq muddat xizmat qiladi. Oshxonangiz nafaqat chiroyli ko'rinadi, balki ishlash uchun ham juda qulay bo'ladi. O'lchamga qarab tayyorlanadi, rang va dizayn sizni didingizga moslab tanlanadi. Yetkazib berish va o'rnatib berish xizmatimiz mavjud. Agar oshxonangizni haqiqatdan ham qulay va zamonaviy qilishni xohlasangiz, biz sizga yordam beramiz. Hoziroq biz bilan bog'laning.